bir nozik gul kabi avaylamasa, ayolni yig'latgan yurak, yurakmi? Quvonchdanmas, g'amdan ko'zi yoshlansa, ayolni yig'latgan erkak, erkakmi? Seni sevaman deb avval dil berib, yo'llarini poylab, har kun gul berib, so'ngra ko'z oldida xiyonat qilib, ayolni yig'latgan erkak, erkakmi? U bir ojizadir, ojiza ayol. U bir mo'jizadir, mo'jiza ayol. Bir nomard inson deb ranjisa ayol. Ayolni yig'latgan erkak, erkakmi? Ko'nglingning bekasin asragin do'stim, uying farishtasin asragin do'stim. Muhabbat rishtasin asragin do'stim. Ayolni yig'latgan erkak, erkakmi? Yurakdan har dog'ni o'chiraversa, dardlarini baxtga ko'chiraversa, barcha xatolarini kechiraversa, ayolni yig'latgan erkak, erkakmi? Ahad Qayum sizdan so'raydi har kun, singlingiz, onangiz, qizingiz uchun bajaring lafzingiz yigitlik burchin. Ayolni yig'latgan erkak, erkakmi? Bir nozik gul kabi avaylamasa, ayolni yig'latgan yurak, yurakmi? Quvonchdanmas, g'amdan ko'zi yoshlansa, ayolni yig'latgan erkak, erkak.